Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Agar kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, videolarimni ko'rib borish uchun kanalimga obuna bo'ling. Bugun sizga sizdan kelgan izohlarga qarab video qilishga qaror qildim. Bugungi mavzuimiz gemoroy, bavosil haqida bo'ladi. Bu haqida juda ham ko'p kishi so'ragandi. Shu uchun bugun sizga gemoroyni uy sharoitida qanday qilib davolash mumkin? Shu haqida aytib o'tmoqchiman. Birinchi o'rinda gemoroy kasalligini kelib chiqishini sabablarini aytaman. Sabablari birinchi o'rinda juda ham ko'p o'tirishdan, keyingi o'rinda qabziyat bo'lganda ich qotishidan gemoroy kelib chiqadi. Biz bu kasallikni davolash uchun uy sharoitida nima qilishimiz mumkin? Аптекадан аблпехавая масла оламыз. Хар куны ятыш алды кечки вақтта геморройга массаж қылыш керек. Бундан ташқары картошканы қырғычтан чықарып, озгина қаттық асал қошып, қаламча шакилда қылып, кечасы ятыш алды орқа тамонге қоясыз. Bu usulni agar bir hafta qilsangiz, gemoroydan xalos bo'lishingiz mumkin. Gemoroy kasalligida sovuq choylarda umuman o'tirmaysiz, o'zingizni issiq saqlaysiz. Achchiq, sho'rt, spirtli ichimliklar umuman mumkin emas. Parhez qilasiz, parhezbop taomlar iste'mol qilasiz. Mana sizga uy sharoitida qanday qilib davolashni aytib o'tdim. Endi tibbiyot yo'li bilan davolashda relief svechalaridan foydalanishingiz mumkin. Аблпехавая svechalar bor. Mana shu svechalardan kechasi orqa tomonga qo'yasiz. Mana shunday 10 kun davomida takrorlasangiz, gemoroy kasalligidan qutulishingiz mumkin. Videoga gemoroydan xalos qiluvchi svechalar yozib qoldiraman. Mana shu svechalar hammasi gemoroyni davolash uchun. Mana shundan birontasini olib foydalansangiz bo'ladi. Mana azizlar, sizdan kelgan savollarga qarab bugun gemoroyni qanday qilib uy sharoitida davolash mumkin? Shu haqida aytib o'tdim. Izohlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Agar kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Videomni shu yerda tugataman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling.